hech qaysi millatda yo'q. Eng zo'r odat o'zbekda bor. Aka, siz shu odatni bilasizmi o'zi? Men o'zbekning himmati baland desam, ko'pchilik bor-ku, negativ yozuv yo'q aka. Haqiqatan o'zbekning himmati baland bunga bor-ku, mana bu предложениeni ko'ryapsizmi? Mana shu предложение isbot bo'ladi. Bu предложение aka sizga yoningizdagi turgan masjid bor-ku, shu masjidning kommunal qarzlarini ko'rsatib turar ekan aka. Agarda siz yoningizdagi masjidning qarzlarini men hozir ko'rayotgandek ko'rsangiz, keyin siz o'sha yerga 5 ming, 10 ming pul tashlab qo'ysangiz bor-ku aka, o'sha yerda kim namoz o'qisa, o'sha siz to'lagan elektrdan foydalansa, suvdan foydalansa, namoziga savobiga siz sherik bo'lasiz. Shuni bilasizmi aka? Musulmonlar namoz o'qishga sharoit yaratib berayotgan bo'lasiz aka. Zo'r предложение emasmi? Bu предложениeni ko'rib maza qildim. Otabek akam ayvaj reklama qildi. Gap bo'lishi mumkin. Menga rosa yoqdi, o'zim o'rnatib oldim. Menga borki, bu uchun hech qanaqa haq to'lashmadi, lekin men shuni savobiga sherik bo'lgim keldi. Shu предложение siz skachat qilib olsangiz, shundan foydalanib masjidga to'lib o'qisangiz, men sizga targ'ib qilganim uchun balki savob menga ham sherik bo'ladi. Eng asosiysi aka, siz ham shunga sherik bo'lish uchun videoga like bosangiz, juda ham ko'pchilik yetib boradi, manfaatli bo'ladi va siz ham shunga sherik bo'lib qolasiz aka. Yaxshilikka. Assalomu alaykum.